Butun respublikamizda yuqori kayfiyatda boshlab yuborilgan yangi o'quv yilini ko'ngilsizliklarsiz davom etishini ta'minlash maqsadida Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari tomonidan viloyat hududida bolalar bilan bog'liq kuzatilishi mumkin bo'lgan ko'ngilsizliklarning oldini olish maqsadidagi o'tkazilayotgan diqqat bolalar tadbiri doirasida Xiva shahridagi 9-sinfli umumta'lim maktabi oldiga yangi innovatsion uslubdagi tugmali svetofor o'rnatildi. Respublikamiz hududida 6-sentabrdan 16-sentabr kuniga qadar diqqat bolalar tadbiri doirasida Xorazm viloyati Xiva shahridagi 9-sonli maktab oldiga zamonaviy turdagi tugmachali svetofor o'rnatildi. Ushbu svetoforni o'rnatishdan ko'zlangan maqsad bolalarni yo'ldan xavfsiz harakatlanishlari hamda bolalar bilan bog'liq kuzatilishi mumkin bo'lgan noxush holatlarni oldini olishdan iboratdir. Maktabimiz oldiga zamonaviy tugmachali svetofor qo'yildi. Biz bundan yo'ldan xavotirsiz o'tib turibmiz. Ushbu svetoforni o'rnatganlarga maktabimiz tomonidan rahmat aytamiz. Albatta, bu svetoforning ahamiyati va diqqat bolalar tadbirining mazmun mohiyatini o'quvchilarga tushuntirib berish maqsadida soha xodimlari mazkur maktabga tashrif buyurib, kichik sinf o'quvchilari bilan uchrashuv o'tkazdilar. Tadbirda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan bolajonlarga yo'l harakati qoidalari o'zlariga tushunarli shaklda o'rgatilib, yo'llardan kattalarsiz kesib o'tmasliklari tushuntirildi. Diqqat bolalar tadbiri doirasida Xorazm viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari tomonidan ta'lim dargohlarida targ'ibot tadbirlari davom etadi.